Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Farg'ona shahridagi Avva qishlog'i agroservis do'konimizdan kecha sizlarga aksiya qilib 2 ta motoblok ko'rsatganman. Everest 22 va TX 76 kuchli motobloklarni narxini aksiyaga tushirib qo'ydik. Narxini arzon narxlarda kelib xarid qilib olishingiz mumkin deb aytiladi akalar. 10 ta 20 donadan aksiyaga qo'yildi. Everest 22dan mana hozir olib chiqib yig'ishlarni qilyapmiz akalar. Mana kecha aytilgan bugun olib chiqdim mana hozir yig'ib tayyorlayapmiz. Xohlaganlarga yig'ilgan akalar, xohlaganlarga pogubka xohlaganlarga pogubka holdan ham chiqarib beramiz. Tayyor tomondagi Everestlarimiz past tomonda teqaladi. 7-6 kuchliklari. Mashinalaringiz sig'maydigan bo'lsa, xolosalaringiz pogubka olinglar, xolosalaringiz yig'ilgan olishlar mumkin. Keyin Everestimizni qaranglar, ko'k rangidan olib chiqdi hozir. Ko'k. Xo'p, yashil xohlaganlarga Everest firmasi yashil firmasidan ham olib chiqdi. Narxini ham aytib berdiganlarga narxi 4 million 100 000 so'm Everest. 4 million 200 000 so'm TEGA akalar YouTube kanaliga pastda podpiska obuna tugmasi, podpiska obuna tugmasini bossalang, hozir aytilgan narxda yana 100 000 so'mdan chegirmalar bor, tushib beramiz. Xo'p, keyin Everestni ko'k rangi yashilini ko'rsatdi. Mana oldi tomonidagilar qizil rangi turibdi. Hozircha 3 xil rangida bor. 3 xil rangini kelib tanlab olishingiz mumkin. TEGA'nikini ko'ringlar. TEGA'ni original 7-6 kuchli motobloki 170 lik. Ustiga mana original TEGA brendini urib yozilgan bo'ladi originalida. Nonlarini mana ko'ringlar. Motorlari 170 F motorlarda, yaxshi motorlarda kelib. Ko'rasizlar, sifatlari gap bo'lishi mumkin emas. Farqlarini bitta sanab beraman akalar. Farqi TEGA'ni baklari 3 litrli bo'ladi, Everestniki 5 litrli bo'ladi akalar. Vozligi maslini esa sal kichikroq bo'ladi. Maslini vozligi bunda bo'ladigan bo'lsa kattaroq bo'ladi. TEGA original motoblok, bu sal o'ziga qaraganda Everest sal o'rtacharoq motoblok bo'ladi, lekin ishlashlari xudo xolasi hatto bir xil ishlab beradi, bir xil xizmat qilib beradi. Balonlarga keladigan bo'lsak, 400 ga 10 balonlar akalar. Bu 400 ga 8 balonlarda bo'ladi. Eng katta farqi bu ruchnoy, bu avtomat bo'ladi akalar. Avtomat bez avtomatlar ham mana bir qator ko'rsataman. Avtomat deyotgan Everest sababi Everest hech qanaqa splena urib bosmaysizlar, skorstga bemalol urasizlar, hech qanaqa splena bosilmaydi. Skorstga urasizlar, o'sha qora ruchkani bosadigan bo'lsalar, motoblok oldiga harakatlanadi. Buni qulay tarafi nimada deganlarga, mana bunaqa preseplar ular meni yurganlarini mana hozir o'sha ruchkani bosyapman mana. Bosyapman, presepni o'ngga yoki chapga burilyapti. Chapga burilganda nima bo'lib qo'limdan chiqib ketib qoladigan bo'lsa, motoblok xalas to'yib qoladi, o'zi yurib ketib yoki rol pony burilib ketib qolmaydi. Shu tomonlama qulay bo'ladi avtomat garovkasi. Texanika bo'ladigan bo'lsa, texanika akalar mexanika bo'ladi. Splenani bosasizlar, skorstni ko'rib bemalol harakatlansalaring bo'ladi. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun pastda obuna podpiska tugmasini bitta bosinglar, nomerlarga telefon qilib, ukam bizga mana mashinangiz kerak, o'sha firmadan olib qo'ygin, boramiz yoki lokatsiya tashlagin, joylashuvni bergin desalaring, lokatsiya tashlab ma'zurda tushuntiramiz, kelib bemalol xarid qilib olishingiz mumkin. Optim narxlarda akalar, xolosidan yashil, xolosidan yig'ilgan. Aytib o'tdim, narxi 4 million 100 000, texanika 4 million 200. Obuna podpiska tugmasi bitta bosiladi, ikkalasidan ham 100 000 yana tushiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'lasizlar. To'liqroq videosi kanalda qo'yganman.